Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qo'shqo'zlar, chorva ishqibozlar. Akalar, o'ta tinig'idan kelgan to'rt dona arashan qo'zi yarichgani narxi 550 dollardan. Ha? 550 dollardan. Dollarga Jupi. sotamiz biz ham qo'zini. Yo, so'mga gapiring, so'mga bo'lmadi. Unaqa emas. Yarashmadi. 4,5 million so'mdan Buxorogacha yetkazib beraman. Bittadan laykni bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. O'zi arzisa layk bosasizlar, Alloh xohlasa. Kimga yoqsa aloqa chiqaverasizlar. Manzilimiz Namangan, Tepaqo'rg'on, O'ptimchilar qishlog'ida. Alloh xohlasa, orada o'ran bitta mo'lani ham ko'rsatib qo'yaylik. Mana bunaqangi tiniq yarichkalarni erkagidan ham bu. Mana qo'zlar qarang, yuzlarini jonivorlarni. Bu yerda 15 ta eng yiriklar, 85 плюс минус. Endi Горбонос qarang. Горбонос qarang, bu qora qo'chqorda. Jonivor. Endi haqiqiy o'zimizni buni hozir sotuvga chiqqan. Ularni ham sotamiz, aloqa chiqaverasizlar 15 ta. Bu jonivorlar 4 dona. Mana yarichkalar qarang, jonivorlar tikaligini. Tik dumba orqalari, oldilari, kelishganliklari bu. Dikir-dikir, haqiqiy qo'zim dagari. Hammasi 3-4 ta ham ular urg'ochi yoshlaridan bo'ladigan variantlardan ekan. Qarang. Ha, Горбонос qarang mana shu. Jonivorlar. Liniyasi yo'q ammo, liniya yo'q, liniya yo'q narsa. Quloq ham kerak emas. 18 dir, 19 dir. Mana shu sariq tik dumba, oyoq qo'li uzun, endi 5 oylik qo'zilar. Например, 75 плюс минус da bo'yi. Liniya, quloq urib hamma zeriktirdi to'g'risi. Narxi aytganimdek 550 dollar emas, 4,5 million so'mdan доставка si ichida yetib boradi uyingizga, to'rtta uyi. 18 million so'm berasiz, shopir borganda bo'ldi. O'zini olib 5 ta tashlab qo'yasiz. Akalar, bitta laykni bosib, kanalga obuna bo'lib turasizlar, Xudo xohlasa. Yangilari, tiniqlari kelyapti. Davom etyapti kelishda hali. Xudo xohlasa bosamiz. Hamma yangiliklar oldinda. Laykni bosib, mana shu kanalga obuna bo'lib turinglar, Xudo xohlasa mana shu bomba bo'ladi, yangiliklar zo'rishaydi. Ha, 4 dona 4 million 500 ming so'mdan keladi. Bo'ylari 75 плюс минус da, solig'i aka qolgan hamma yo'g'i garantiya. Ha, o'zini qarang. Ha, o горбонос qarang. O'zim ham горбонос liniyada yuryapman. Akalar, mana shu sariq qo'zilar. Xudo xohlasa akalar, tiniq narsa. Aloqa ishlarni ish bitadi.